Dasturimiz davom etadi. Ayni kunlarda yurtimizda energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish, quyosh panellari va quyosh suv isitish qurilmalarini o'rnatish bo'yicha qator qulayliklar yaratildi. Quyosh panellari orqali elektr energiyasi ishlab chiqarilganda atrof muhitga hech qanday zararli gazlar chiqmaydi. Bunday qurilmalar binolarning tom qismida hamda bo'sh yer maydonlariga o'rnatiladi. Mazkur qurilmalar maxsus sinov laboratoriyalarida tekshiruvdan o'tkazilgan holda o'rnatilishi sababli o'rtacha 20-25 yil davomida xizmat ko'rsatadi. Bunda jismoniy shaxslar tomonidan hech qanday soliq to'lovlari amalga oshirilmaydi. Andijon mashinasozlik institutida bu borada olib borilayotgan ishlarda talabalar ham bevosita ishtirok etishmoqda. Shodiyorbek Abduqahhorov yoshligidan muhandis bo'lishni orzu qiladi. Bundan 2 yil avval uning orzusi amalga oshib, oliygoh talabasiga aylandi. Hozirda u Andijon mashinasozlik institutining 2-chi bosqich talabasi. Institutda hozirgi kunda 30 ta yo'nalishda bakalavriat va 24 ta magistratura yo'nalishlarida 8367 nafar talabalar ta'lim olmoqdalar. Yangi yo'nalish sifatida tashkil etilgan muqobil energiya manbalari yo'nalishining dastlabki qaldirg'ochlari sifatida tamomlayotgan 24 nafar malakali kadrlar bu yil o'z ish joylarida mehnat faoliyatlarini boshlaydilar. Bu o'z navbatida nazariy bilim, bu biz nimani ishlatayotganimizni bilishimiz kerak. Ya'ni qo'limizda turgan asbob-uskuna, bu qayerdan kelgan, qancha quvvatli, qanday ishlaydi bu, shu narsalarni o'rganish uchun birinchi nazariy bilim olishimiz kerak. Amaliyot bu o'sha narsani qilmasak, o'sha ishni qilmasak, uni nimaligini tushunmaymiz. Quyosh panellari o'rnatyapmiz. Bu quyosh panellarini o'rnatishlikda afzal taraflari muqobil energiya manbalarini keng targ'ib qilish. Ya'ni bu bizga katta liniyadan berilayotgan to'klarni ilojini boricha tejash. Muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish bino va inshootlarning tom qismida, shuningdek, belgilangan maydonlarda quyosh panellarini o'rnatish jarayoni respublikamizning barcha joylarida davom etmoqda. Institutning muqobil energiya manbalari yo'nalishi o'qituvchilari tomonidan quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha o'quv amaliyot mashg'ulotlarida Shodiyorbek singari ko'plab talabalarning bilim va ko'nikmalari ortmoqda. Aholini xuddi shu soha bo'yicha yetuk kadrlar bilan ta'minlash maqsadida bugungi kunda Andijon mashinasozlik institutida aynan muqobil energiya manbalari kafedrasi o'z faoliyatini boshlagan. Bu kafedrada aynan muqobil energiya manbalari bo'yicha shug'ullanuvchi kadrlar yetishtirib chiqaramiz. Birinchi qaldirg'ochlarimiz, birinchi talabalarimiz bu yil o'zlarini o'sha muqobil energiya manbalari yo'nalishi bo'yicha o'qishlarini tamomlayaptilar. Jami 24 nafar talaba bugun ushbu ta'lim yo'nalishi bo'yicha oliy ma'lumotli bo'lib o'z ish faoliyatini boshlash arafasida. Ayni kunda institutning bir qator o'quv binolari tom qismida ham qo'shimcha yana 560 kilovatt quvvatga ega quyosh panellarini o'rnatish jarayonlari olib borilmoqda. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.